Puli arzon, cho'nchakbop, lekin o'zi toy bo'lsin degan aka ukalarga tavsiya qilamiz bu videomizni. Bugungi sanamiz 5 fevral. Bo'yini balandligi taxminan 147-48 atrofida. Yeb ichishi, tani joni sog', yovoshligi yovosh. Buni uzunligiga ham bir baho berib qo'yinglar. Qashqalariga bir jiyanlarga olib bersanglar, xudo xohlasa, erta bahordan minib, buni kuzgacha minib, jonga tegandan keyin sotib yuborsangiz ham, manimcha, borib foyda qilib ketasiz, xudo xohlasa. Telefon nomerlarini qoldiramiz, bemalol aloqaga chiqsanglar bo'ladi. Ishlab charchamaydigan, mindirib charchamaydigan, jiyanlarni xudo xohlasa polvon qiladigan toylardan. Telefon nomerlarini qoldiramiz, bemalol aloqaga chiqsanglar bo'ladi. Narxi kelsa 1700 dollar, kami bor yana. Jonivor. Mana jonivor yurishlari ham. Oyoq qo'li ham juda yengil ekan. Tezlik. Oh, jonivor. Bu uzunligi, qashqalarga ham bir ahamiyat berib qo'yasizlar jonivor.